YouTube kanalimiz a'zolari mana shunaqangi chiroyli joydan 95 kvadratlik 3 xonalik 5,5 milliondan beraman. Kelsangiz shunaqangi joyni lokatsiyasini aytib o'taman. Avvalambor assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Bu yog'i 11-poliklinika, ya'ni Guvede deyishadi. Mana shu chiroyli ko'rinishdagi Rusalka ro'parasi desangiz ham bo'laveradi. 7 qavatlik imoratimiz 7-qavatida joylashgan, korobka holatda 5,5 million so'mdan qolgan ma'lumot. Kvartiramizda ketdik. Mana shunaqangi lift ishlab beradi bizga. 7 qavatlik imoratimiz 7-qavatda, 8-qavatda mansard albatta. Bu kvartiramiz esa mana plita. Sizga plusiga bir narsani ko'rsataman. Video davomida ko'rishingizni tavsiya qilaman. Kiraverishda katta mana shunaqangi hol sifatidagi demak, prixo'ja bizani kutib oladi. Boshlayveramiz. Chap to'ldan. Bu yoqda hammom hamda tualet uchun ajratilgan joyi. Bu birinchi xonasi. Birma-bir ko'rsatamiz. Eng asosiysi e'tibor qilasizlar, suxoy stяжка, parketga tayyor. Demak, mana bu birinchi shpatlyovkasi ham bo'lgan shkaturkadan keyin. Elektromontaj ishlari ham bo'lgan. Bu birinchi xonasi edi. Istasangiz spalnya sifatida foydalansangiz, alohida eshik qo'yib qo'ygan. Buni inobatga olasiz. Kelaverasam 5,5 million so'm aytilyapti. Kvadratiga 93 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. To'g'rida yana bitta xonasi bor. Buni ham ko'rsatasiz. Mana sizga. Chiroyli xonadon chiqadi. Xudo xolasa remontga tayyor sizga. Salkam o'zingizni mana shu tabiatingizga moslashtirib chiroyli remontdan chiqarsangiz bo'ladi. Eng asosiysi narx juda ham yengil, tepaligi baland, tepasi plita. Plusiga sizga bir nima bor, men buni albatta ko'rsataman. Bu esa bizga zal uchun ajratilgan joyi, elektromontajlari bo'lgan, 100% shpatlyovkadan chiqarilgan mana shunaqangi panorama ko'rinishdagi derazalar, 3 ta deraza ishlab beradi sizga. Kechagi kunduz yorug'ligidan mana shu chiroyli derazalarimiz mehnat qilib beradi, xizmat qilib beradi. Demoqchi bo'lganim, sizga ko'rsatadigan variantim juda ham chiroyli variant. Bu studiya sifatida ishlab qo'yishgan, mana shu перегородкani qaytadan o'rnatsangiz agar oshxona uchun ajratilgan joy. Prixojini kengaytirish uchun mana shu o'rtadagi перегородкani olib tashlagan. Sizga mana shu tepaligi baland bo'lgan mansard qavatini ham beramiz. Adashmasam 50 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi tepasi. Lekin siz 93 kvadratga pul to'laysiz. 5,5 million so'mdan yana savdosini qilib beraman. Gazimiz bor. Eng asosiysi shu. Mana plombalargacha o'rnatib qo'yishgan. Buni bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana gaz kelgan. Ko'rinib turganidek, demak, qolgan ma'lumotga albatta raqam qo'yib beraman. Joylashgan lokatsiyasi juda ham chiroyli. Masjidimiz bir qadam bitta ko'rsataverasam o'zim. Bu albatta Kaneshka masjidimiz. Yo bo'lmasam Piridaskir sizga juda ham bir qadam. Piridaskir Rusalkaga shunaqana o'tganingizdan keyin. Juda ham chiroyli rayondan yaxshigina variant taklif qildim sizga. Yaqinlaringizga albatta tarqatasiz. Juda ham narxi ham yengil. 5,5 million so'm gaz, suv, svet muammosi yo'q joydan kelsangiz gazini yoqib ko'rsataman. Gazni ko'pchilik so'rashadi. Sizga mana bu krisha deb qo'yamiz endi. Mana shu nima rus tilida, yo bo'lmasam mansard xalq tilida. Mansardni ham o'zingiz uchun chiroyli suratda chiqarsangiz 50 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Istasangiz yopib tashlang kerak bo'lmasa. Siz faqat 93 kvadratga 5,5 million so'mdan pul to'laysiz. Yaqinlaringizga tarqating bunaqangi variantni qidirib topish meni zimmamda, men xizmatingizni qilaveraman. Bitta like bossangiz evaziga yetarli suratda tarqatib qo'yamiz. Salomat bo'ling.